Aman amanin bayram dasturi davom etadi va biz studiyamizga 2 nafar ijodkorni taklif etganmiz. Elimizning yaxshi kunlarda xizmat qilib kelayotgan mohir sozanda Kamol Otajonov hamda estrada xonandasi Gulasal Abdullayeva qarshi olamiz. Marhamat. Şükürlük stüdyomuzda. Yaxşı geldinizlər mi? Kayfiyyatlar qanday? Zor, a'lo darajada. Avvalambor, mana shu yangilanish, yosharish fasli bahor bilan kelganingizni ham qutlaymiz va Gulasal sizni alohida bugungi bayram bilan tabriklaymiz. Katta rahmat, sağ bo'ling. Ayting-chi, bayram kuni siz uchun bu kun qay darajada ahamiyatli? Sovg'a olishga ulgurdingizmi? O'z odatda sovg'a olasizmi bayramda turmush o'rtog'ingizdan? Ha, beradilar, beradilar. Umuman hech qaysi bayramni e'tibordan chetda qoldirmaymiz. Tug'ilgan kunim bo'ladimi, yangi yil ayyomi bo'ladimi, bahor bayramlari o'sha 8-mart. Umuman hammasini e'tiborli kutamiz. Ulayam mana. O'zi odatda qanday sovg'a olsangiz ko'proq xursand bo'lasiz? Bilamizki, ayollar uchun o'zi mana shu e'tibor juda ham muhim. Qanday qiymatdagi, qanday narxdagi sovg'a bo'lishdan qat'iy nazar, eng avvalo o'sha yoddan chiqarmay sovg'a berish deyshadi. Lekin baribir nimanidir kutadi-ku. Ha, shuni aytmoqchi edim. Sovg'ani berish bor-da. Mayli qimmat yoki bo'lmasam arzon sovg'a bo'lishi mumkin, lekin sovg'ani haqiqatan ham siz aytgandek esda qolarli qilib berish bor yoki bo'lmasam oddigina berish bor. Menga shu eng yoqqani shu yaxshi so'zlar bilan, shirin so'zlar bilan erkalab bergan sovg'alar yoqadi. Mehr bilan bergan boshqa. Mehr bilan qo'shib aralashtirib turib bergan sovg'alar ko'proq yoqadi. Xo'p, Kamol aka, o'zi erkak kishi erta tongdan turib 8-mart kuni bozorga borib guldasta olib keladi yoki bo'lmasam qandaydir taom pishirib beradi. O'sha sizda qanday bo'ladi? Sovg'a tayyorlash, umuman qanaqa sovg'a tayyorlaysiz? Bizda o'zi sovg'ani shu bayram kunidan 1-2 kun, 3 kun oldin o'ylashni boshlaysiz. O'ylash emas, o'ylab bo'lingan bo'ladi. Tayyor qilib. Chunki bayram kuni vaqt bo'lmaydi, ko'p shoshilinchda, shoshilinchda. Shu 2-3 kun oldin tayyorlab qo'yib, keyin iloji bo'lsa o'sha soat 12 bo'lganda o'sha kun kirganda shunaqa bo'ladi. Ha, bayram kuni qimmatlashadi sovg'alar. Bunisi ham bor, ha? Bunisi ham bor. Bejonkorlik qarang. Bunisi ham bor. Ikkalangiz ham ijodkorsiz. Bu oilada qanday paytlarda qo'l keladi yoki qanday paytlarda pand beradi? Gapirasim, gapiring. Har ikkalangiz ham gapirishingiz mumkin. Men fikrimni aytadigan bo'lsam, menga juda ham qo'l keladi. Sababiki, qanaqadir qo'shiq o'rganmoqchi bo'lsam, uyda aytganimda endi bular ham juda ko'p narsani tushunib qolganlar, tushunadilar. Menga yordam beradilar. Mana bu yerni mana bunaqa aytyapsiz, mana bunaqa to'g'irlang, mana bu yerni mana bunaqa chiqyapti, usullarini. Keyin men uyda repetitsiya qilsam, ko'proq chal berib turadilar. Muhammad Yusuf bolajonimiz bilan birgalikda hozir qo'shilib, menga chal berib turishadi. Bu yerdan dedilar, bu yerdan bolalar qilib. Ha, birgalikda maza qilib. Pianinoda. Ha, uyda o'rganim bor-da. O'shanda repetitsiya qilib chalsam, dadalar darrov ko'tarib kelib, ayasi bitta chalsin, bitta chalsin deb u kishi ham. Kichik yoshda ular ham ijodkorlikka qiziqib turadilar. Shunaqa biz oilaviy repetitsiya qilamiz. Bu juda ham zo'r albatta. Demak, sizga qo'l keladigan tomonlari ko'p, lekin mana shu minus tomonlari ham bormi? Minus tomoni? Nima desam ekan, minus tomoni? Mangacha ham sezilmagan. Sezilmagan. Siz nima deysiz, Kamol aka? Endi har bitta narsani plus tomoni ham, minus tomoni ham bari bo'ladi. Endi nima deydi, biz ko'p xalq xizmatlarida yursak, ko'pincha shu oilaviy anaqa nima deydi, marosimlar, qarindosh urug'larni to'ylari, boshqa nimalariga bora olmay qolamiz. Kelamiz, to'g'ri. Shu tomonlama, shu minus tomonlari shu deb o'ylayman. Menimcha tushunib qolishgan bo'lsa kerak, ular ham xafa bo'lishmaydi. To'g'ri, to'g'ri. Ijodkorni tushungan yaxshi. Aynan farzandingizga to'xtaldingiz. San'atdan ketaman desa qarshilik qilmagan bo'lardingizmi? Tushundik savolingizni. To'g'ri, biz hozirdan niyat qilamiz. Dadasi bilan ikkalamiz. Biz dadasi bilan ikkalamiz ko'proq san'atkor bo'lishga ozgina qarshilik qilamiz. Sababi nimada? Osonmas. Bular ham aytadilar, osonmas. Men ham aytaman, osonmas.
oilaviy nima desa bo'ladi, bir reja, o'zingiz uchun yashash ozgina qiyinroq bo'ladi bu sohada. Boshqa sohalarda men boshqa intervyularimda ham bergandim. Reja bor. Mana misol uchun ertalab turaman, soat 7:30 da bolalarimni nonushtasini shirin qilib tayyorlab beraman. 8:00 da o'qishda bo'ladi yo bog'chasiga olib borib beraman va undan keyin o'zim ishimga ketaman. Ishimdan yana soat 5:00 da kelib yo bolamni olib kelaman, yana shirin taomini pishirib beraman, darsini birgalikda tayyorlaymiz. Xohlasam cho'miltiraman, xohlasam ozgina o'ynashamiz. Oila davrasida ko'proqda. Keyin yana misol uchun soat 11:00 da uxlaymiz, oilaviy. Lekin bizning hayotimiz mana dadasi ham biladilar, biz ko'proq yo'llarda, ko'p viloyatlarga xizmat safarlari, bayramlar, tadbirlar, to'y hashamlar. Ko'proq viloyatlarga ham boramiz, ko'p umrimiz. Bu nolish emas. Bor voqeani, bor gapni ochiq-oydin gapirib berish. Viloyatlarda ko'p o'tamiz va bolamizga ham ko'p vaqtimiz bo'lmay qoladi mana hozirgi kunda. O'shaning uchun yo'q, yaxshisi boshqa kasb egasi bo'la qolsalar, hozirdan niyat qilamiz. Lekin baribir oyoq tirab turib olsa, menimcha qarshilik qila olmasangiz kerak, agar o'zida iqtidor bo'lsa, to'g'rimi? Hozir mana 9 oylik bo'lganlar. Shu adashmasam, 6 oy, 7 oydan keyin shu pianino, uydagi pianinoni oldiga olib kelsak, shuni yangi musiqa boshlaydi, ijodni boshlaydi. Mana ovozini ko'tarib qo'yish kerak, ovoz chiqib turish kerak, boshlaydi. 6-7 oylikdan shunaqa qilishni boshlagan. To'g'ri qiziqadilar, lekin avvalambor biz bir nima deganimiz bilan avvalo yaratganiga ham biladi. Qani, peshonalarga yaxshi niyat qilamiz baribir. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Siz bilan bir o'yin o'ynasak, aynan biz sizga she'r beramiz. O'sha she'rni siz qo'ldan kelgancha chiroyli qilib ijro etib berishingiz kerak bo'ladi. Hazilnomus she'r bo'ladi bu. Menimcha uddasidan chiqasiz. Hazilnomus she'r. Qo'ldan kelgancha xudo xohlasa qani. Kamol aka, siz agar imkon bo'lsa, usulda yordam berib tursangiz, juda ham zo'r chiqardi qo'shig'imiz, ha? Demak, so'zlarni biz monitorda ham sizga ko'rsatamiz. Bundan tashqari, mana yordam tariqasida men sizga qarashib turaman. Endi qarash qanaqangi? Ruhan madad berib turaman, qo'shilib qo'ya olmayman. Agar imkon bo'lsa, doirani bersalar. Mana shu so'zlarda. Xuddi shu mana shu ajratilgan hammasi birin-ketin kuylayverasiz. Shu she'r bo'ladi. Faqat qiziqarli, bu o'zi kulguli she'r. Gullarning xushbo'yi sabsar bo'ladi, qizlarning go'zali qaysar bo'ladi. Kelishib olinglar, jamoaviy. 68 ekan. O, ana, parollar. Usul. Usulga tushar ekan. Noylab qarasan. Xo'p. Yangi ijod namunasi demak. Gullarning xushbo'yi sabsar bo'ladi. Gullarning go'zali qaysar bo'ladi. Gullarning xushbo'yi sabsar bo'ladi. Qizlarning go'zali qaysar bo'ladi. Shu qaysar qizchaga chidagan yigit. Kamol aka. Dunyoda eng baxtli yigit bo'ladi. Shu qaysar qizchaga chidagan yigit. Dunyoda eng baxtli yigit bo'ladi. Dunyoda eng baxtli yigit bo'ladi. Qo'y, zo'r chiqdi. Qolganlarini ham ko'ramiz. Bo'g'inlari har xil ekan. Shuning uchun bitta biz osondan sekin-sekin qiyinga o'tganmiz. Ha. Oh. Kim sevilmas yoshlik chog'ida, kim kuyib kuylamas ishq qurog'ida. Yolg'ondir qizlarning muhabbatlari, sevdim sevaman deb yozgan yolg'on xatlari. Bir boplab yaxshilab so'ksa adasi, esidan chiqib ketar bergan va'dasi. Bir boplab yaxshilab so'ksa adasi, esidan chiqib ketar bergan va'dasi. Ya bo'ldi. Oxirisi juda ham kulguli. Buni ham bir tarona qilsak bo'ladi. Bizgacha ham qilib bersangiz xursand bo'lardik. Qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Bizgacha
ham olov bo'lgan suv bo'lgan. Bizgacha ham ne ohu ko'z bo'lgan. O'zimizni endi biz tomonidan aytilsa, o'zingizni olavermang, hoy qizlar, yolg'on kampir ham sizlardagi qiz bo'lgan deylar. Buni o'zingiz yozgansiz, menimcha ataylabdan shu menga atab yozilgan bu. To'pa to'g'ri. Hozir o'z tarona qilamiz. Oxirgi satrlar menga yoqdi dedik. Aylashingizni mehr bilan yozibsiz o'zingiz. Qayerdan topdinglar bunaqa she'rlar? Mana Shahboz tayyorlab kelgan, ataylabdan sezib qoldim. Boshda bir chiroyli so'zlar bilan kelayotgan narsa birdan eshik almoqchi kampirga o'tib ketdim. Baribir sezib qoldim. O'zingizga tegishli joyni bildingiz. Ajratib oldim o'zingizga tegishli. Endi Kamol aka, doirachilarning shapalog'i shirin bo'ladi deyishadi. Oshxonada ham xuddi shunday bo'lsa kerak, menimcha. Oshxonada o'zi O'zi oshxonaga kirib kelasizmi? To'g'risini ayting. To'g'risini ayting faqat. To'g'risini ayting. 90% men oshxonada. Oshxonadaman. Yo'q. 90% shu ovqatlanish uchun kirsangiz kerak-ku. Ana o'sha gaplari to'g'ri. To'g'risi men ko'proq o'rgatganman bularga. Tan olaman. Tan olaman. Boshida ko'p o'rgatdim. Chunki biz men 2007-yili Toshkentga shu studentlik bo'lib o'qishga kirganimda shu 2007-yil kelganmiz. Shu bilan shu bolalar bilan birga yotoqxonada nimalarda o'zimiz shu o'rganib ancha talabalik demak sizni o'rgatgan fazandalik. Kamol aka, ming marta gapirgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi deyishadi. Keling biz sinovdan o'tkazamiz ana shu qobiliyatingizni. Qanaqa taom tayyorlaysiz? Oshxonaga o'tamiz, qizlarimizni yolg'iz qoldiramiz. Birga chiroyli ovqat tayyorlaymiz. Bo'ladimi? Qani bir bayramda mahoratingizni ko'rsating. Albatta. Ayol kishi oshxonada faol bo'lmasa, umuman yaxshi taomlar tayyorlay olmasa, kosalar, piyolalar uchadi deyishadi. Sizga bo'lmagan narsa emasmi sinovlar? Yo'q. Qo'li shirin ancha. Piyola, kosalar uchmagani? O'zim o'rgatganman, qo'li ancha shirin bo'lib qolgan. O'zingizning shogirdingiz demak. Xo'p, qani nima tayyorlaymiz endi? Demak, bizda mahsulotlar bor, Kamol aka. Bundan endi o'zingiz chiroyli bir san'at asarini yaratasiz, chunki o'zingiz boya aytdingiz, ustozlarman deb. Shuni oxlab berasiz endi. Bu yerda bizda mana tuxum bor. Pishlog'imiz bor, yo'q, kalbasamiz bor. Bu zelin, ko'katlarimiz bor. Ko'kat. Mana sizga men ham yordam berib turaman. Bemalol tayyor. Eng katta yordamni siz bersangiz kerak. Albatta. Qo'llab-quvvatlash. Bosamiz. Uyaltirmang dadasi. Boshladik. Ketdik ha. Sizlar bemalol suhbatlashaveringlar, biz ungacha sizlarga chiroyli ertalabki nonushtani tayyorlab beramiz. Xo'p, bo'ldi, ko'ramiz. Har kuni bayram bo'lsa. Har kuni bayram bo'lsin. Ayollarning orzusi bu. Gulasal bilamizki, ko'pincha oilada yangi mehmon paydo bo'lgandan keyin o'z-o'zidan o'zgarishlar ham bo'ladi. Ayniqsa kichkintoy tun bilan kunni almashtirib qo'ysa. Menimcha sizlarda ham shu holat bo'ladi. Kechalar uxlamasdan unga navbatma-navbat qarab chiqishlar ham kuzatilganmi yoki faqat o'zingiz qaraysizmi? Yo'q, men imkonim qadar uyqum kelgungacha soat 3-4 lagacha qariman. Ke oxiri chidab olmay ketaman ba'zida. Ke shunda uyg'otaman bularni. Dadasi turing, siz ham qaring, oxir siz ham bo'lasiz ketsam. Xo'p deb turib qaraydi. Ha, men eshitdim. Ba'zi dadalar
qarashmasak ya. Ha, men ham eshitganman. Bu zo'rlik kelar ekanda. Masalan, bu uxlab olay tegmagan, men ishga ketaman-u, iltimos tegmagan deyshar ekanda uxlashar ekan. Lekin yo'q, biz dadamiz xudoga shukr ertalabda turib ishga ketadigan bo'lsalar ham qaraydilar, ishga ketmagan chog'larda ham qaraydilar. Umuman menga yordamlashadilar, yordamlarini ayamaydilar. Bundan quvonaman, bundan xursand bo'laman. Albatta, siz yoningizda tushunadigan turmush o'rtog'i bo'lsa, bu baxt. Aynisi ijodkor ayolga ikki karra baxt bo'lsa kerak. To'g'ri aytasiz, to'g'ri. Mana shu farzand tarbiyasi haqida boya ham aytib o'tildi. Ko'proq mana shu sayohatlarda, aytaylik o'sha xizmat safarlarida bo'lganingizda umuman bolajonga kim qarab turadi kichkintoyga? Qiynalmaysizmi? 7 oylikka to'lgunlarga qadar biz Muhammad Yusufni o'zimiz bilan birga olib yurdik. To'g'risini aytaman. Havo almashtirib o'rganligimiz uchun askida shamollatib qo'ydik. O'shaning uchun bo'ldi endi olib yurmanglar bolani. Uyga qaraydigan nyanka xola olinglar. Enaga deyman. Enaga olinglar deyishdi. Va xo'p dedik va ishonchli bo'lgan o'sha qarindoshimiz, o'zimiz qarindoshimiz o'sha Namangandan charosapamiz olib keldik va hozirda ular qarayaptilar. Ko'z tegmasin, juda yaxshi chiqishib olishgan. Farzand borasida savol berdingiz. Men ham Kamol aka savol bermoqchiman. Xo'sh, xo'sh. Farzandingizni qaysi jihatlari sizga o'xshashini xohlaysiz yoki bo'lmasam oilalariga? Yoki bo'lmasa teskari savol bersak ham bo'ladi, shuni aksini aytsak ham bo'ladi. Qaysi jihatlari sizga o'xshamasligini xohlaysiz? Yoki oysiga o'xshamasligini. Ancha qiyin savol bo'ldi shekilli. Shu hammaga yaxshi gapirib, hamma payt anu nima deydi, kayfiyati bormi, yo'qmi? Ligida ham shu hammaga kulib gapirib, yaxshi muomalada bo'lishni xohlayman, ayasiga o'xshab. O'zingizni qaysi jihatlaringiz o'xshashini xohlaysiz? Og'ir bo'lsa siz ayta qoling mayli. O'zim maqtasam. Bo'ldi, siz javob bera olasizmi? Ayolini hurmat qilishlik taraflari, ota-onani hurmat qilishlik taraflari va o'sha ota-onaga tik qaramaslik. Men juda ham kuzataman. Biz oilamizda ham, bularni oilalarida ham men borib ko'rdim-ku endi. Ota-onalariga hech ham gap qaytarishmaydi, ko'zlariga tik qarashmaydi. Nima ota-onalari nima aytsa, xo'p bo'ladi, bo'ladi. Ana shu jihatlari farzandimiz ham xuddi dadalarga o'xshasinlar va og'ir bosiqliklari va ayolini hurmat qilishligi, uni orzulari bilan qiziqishligi va oilada qanaqa vaziyat bo'ladi, xafagarchilik, xursandchilik bo'ladi, ana shu vaziyatlarda ham yonma-yon birgalikda yechim topib, birgalikda turishliklari, ana shu taraflari dadalariga o'xshasa, ke halolliklari ham o'xshasa, mana bular ham doim halol bo'lishga harakat qilamiz. Ikkalamizga o'xshasin ekan. 50-50 bo'lsin ekan. Faqat yaxshi tomonlarini olsin. Gulasal, bilasizmi, yana bir mehmonimiz bor. O'zbekistonda va Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Ra'no Zokirova tashrif buyurganlar. Mehmonxonamizdalar. Siz yaxshisi turmush o'rtog'ingizni oldiga borib, ularga qarashib turing. Men esa Shahbozni olib suhbatni boshlayman. Nima dedingiz, Shahboz? Keling, ha, meni ishim emas ekan. Xo'p, bo'ladi. Qiynaldim. Nonushta tayyor bo'lishiga biz albatta qaytib kelamiz. Xo'p, bo'ladi. Baho beramiz hali. Marhamat. Bayramlar bilan. Rahmat. Bugun har doimgidan ham go'zalsiz. Salomat bo'linglar. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Studiyamizga qarang va nihoyat samimiy, juda ham go'zal bo'lgan aktrisalarimizdan biri tashrif buyurdilar. Juda ham xush kelibsizlar. Rahmat. Shu fursatdan foydalanib, mana bugungi ayyom bilan chin qalbimdan barcha ayollarimizni, opa singillarimizni tabriklab qolaman. Ilohim bugungi kayfiyat sizlarni hech ham tark etmasin. Hamisha shunaqa go'zal, latofatli, sevimli yor bo'lib yurishingizni chin yuridan tilab qolaman. Sizlarga ham, aynan sizga ham bugungi bayram bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Salomat bo'linglar. Ra'no opa, aytingchi, ayollik baxti aslida nimada? Nima deb o'ylaysiz? Ayollik baxti nimada? Ayol kishiga ko'p narsa kerak emas. Shaxsan bu mening fikrim, biroz e'tibor, uydagi muhit, farzandlarini sog'-omonligi, ularni yutug'i, turmush o'rtog'ingizni borliklariga, ularni mana shu yoningizda turganliklariga, har bir daqiqada qadriga yetib, bir-birini past balandligini to'g'ri qabul qilib, shundagina mana shu hamma narsa bu bir-biri bilan bog'langan
narsa ki, shuning uchun mana fikrim ayol kishiga ko'p narsa kerak emas. Biroz e'tibor, hurmat va sizni uydagi muhit chiroyli sevib, har doim intizorlik bilan kutishsa. İşçimizga qaraganda sportni suzish turi bilan shug'ullanib turar ekan. Xabaringiz bor ekan. Hamma narsada xabarimiz bor. Rostmi? Qiynalmaysizmi? Ko'pchilik o'zi erinchoqlik bilan men ham misol uchun borgim kelyapti, lekin vaqt yetishmovchiligi, dangasalik qanaqadir. Yo'q. Avvalambor faqat boshlab yuborishingiz kerak. Menga albatta bu Turkiya kichkina o'g'limni maktabga tashlayman-u, soat 8 da ayollar davrasida suzishni boshlab yuboraman, chunki bizda shunaqa begim kunlarda ayollar soati berilgan ertalab. Ularning shijoatini ko'rib men tabiiy hol ulardan faqatgina to'lqinlanib, ulardan kerakli narsadan foydalanaman. Chunki barcha qon bosimim tushyapti, barcha o'sha oldingi o'sha muammolarim sog'lomligi bo'lib o'tayotgan vaziyatlarim ancha chetlanib o'tdi deyishadi. Demak, sportda juda ham katta muhim joyi bor ekanki, aynan sog'lig'ingizga foyda tarafi shunday ekan. 9 gacha suzaman, maza qilib, keyin boshqa ishlarimni ham davom ettiraveraman. Shuning uchun ham yasharib tursangiz kerak-da. Yosh ko'rinasiz har doim. Doim go'zal, navqiron. Avvalambor bu harakat. Harakatda juda ko'p narsa bor. Ra'no opa, biroz oldinga qaytamiz. O'sha filmlaringiz ichida balog'at yoshingizda suratga tushgan bir filmingiz bor, eslaysiz juda yaxshi. U yerda mana shu taqdir qismati bilan oxirida toshbo'ron bo'lgan qiz obrazini gavdalantirgansiz. Qo'y, nima bu filmni hozir tilga olganligidan juda xursandman. Keling, shu holatni eslasak, qanday qilib bu filmga rozi bo'lgansiz, qo'rqmaganmisiz, umuman sizga qanchalik ta'sir qilgan mana shu jarayon? Bu filmning nomi Orzular og'ushida deb nomlanadi. Tabiiy hol yoshim 16 yoshli qizaloq edim. Bu filmga ham kino sinovlarida bir nechta aktrisalar qo'l urgan va Allohim inoyati bilan menga nasib qildi bu rol ijro etish. Balki o'sha paytdagi shu og'riqligim, balki sochim uzunligiligidanmi, qiyofam milliyga ko'proq o'xshash li tarafligi uchun endi o'sha davr paranji, o'sha aynan milliyligi bilan balki o'sha yutug'i bilan men o'sha kino sinovlaridan o'tgandirman ham. Jo'yanda istidodim a'lo darajada bo'lmagan. Bu hammasi asta-sekinlik bilan ijro etgan yillar mobaynidagi bir hozirgi darajadagi aktrisaga yetib bordim. Ko'pmi, ozmi, yaxshimi, yomonmi, lekin barham o'sha orqangizdagi qolgan tajribadan kelib chiqqan holatda mana hozir ijro etayotgan salbiy, ijobiy rollarimiz hozir tomoshabinlarimiz kuzatyapti. Kimgadir ma'qulmi? Kimgadir aksi bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu tabiiy hol, tabiiy hol. Lekin aynan mana shu film hozir tilga olganligingizdan men juda xursandman, chunki sizlar ancha juda ham hali ani go'zal yoshdasizlar. Men nazarimda bu filmni meni yoshimdigidan va yuqori yoshdagi onaxonlarimiz bilishadi. Yosh muxlislarimiz afsuski bu filmdan ko'p muxlislarim bexabar. Lekin film o'sha paytda ko'p sovrinlarga sazovor bo'lgan aynan o'sha operator yo'nalishi bo'yicha va film juda ham chiroyli olingan. Yosh o'sha sof muhabbat butta namoyon etilgan filmda va o'sha davrdagi muhiti shunaqa qilib chiroyli rejissyor tomonidan, operator tomonidan, liboschilarimiz tomonidan hammasi o'zini nimasanki me'yori bilan chiroyli bir film chiqqan. Va men o'sha 16 yoshli qizaloq o'sha tabiiy hol bosh qahramonni sevishgan rolni ijro etganman. Rahmatli, hammamizga sevimli bo'lgan Jamshid Zokirov bilan birgalikda ishlaganmiz. Juda ham chiroyli olingandida operatorimiz tomonidan toshburon qiladigan o'sha arvada olib kelishadi va otlaring, o'ldirlaring degan o'rtiga xaloyiq ichida bitta so'z tashalandi va odamlar o'shadan toshi olib toshburon qilish boshlashadi. Endi bu butaforskiy degan narsalar bor. Xudojist rekvizitimiz tomonida bunaqa tosh shaklda yaratilgan narsani 3-4 qop olib kelingan. Shu bilan repetitsiya jarayonlari bo'lib o'tdi. Motor degan unda oldin plyonkada olinardi. Motor deganda endi u bunda qattiq tegmasdi butaforskiy toshlar. Yumshoq. Lekin o'sha ichida xaloyiq bordi, endi qitmir kichkina yosh bolalar ham kimdir haqiqiy o'sha toshni olgan. Endi toshlar dars urilyapti, lekin bitta tosh shunaqa yomon tegandi-da men bu tarafimdan. Endi u azobidan o'zim bilaman qanaqa yeganimni
va endi bitta joyi bor, men unda o'qiganimda tosh urgan, menda qon oqib ketargan joyi bor. Va bu shunchalik tabiiy chiqqanki, tosh o'sha urilgan miyamga urilgan o'sha kutilmagan holat, og'riq va o'sha men qo'lim bilan harakatim bilan bu yerda unda bosargan joyim bor, u yerda shunaqa shaklda qon quyib qo'yishgan edi, o'sha libosimdan oqib ketargan qon joyi bor. Va shu kadrda qo'ygan tabiiy chiqqan o'sha ko'z yoshlar, o'sha og'riq aslida juda ham ta'sirchan sahnasi bor edi. Shu sizlar dasturingizlar orqali necha yil mobaynidagi vaziyatni hozir menga eslashga imkoniyat berdinglar. Sabr serialida salbiy rol ijro etganingiz uchun sizni ko'pchilik muxlislaringiz sizdan ranjiga ekan, to'g'rimi? Shu tabiiy hol. Hanuzgacha yaqin kunda ham yoshi ulug' bir amaka aytib qoldilar. Syomkada bitta qishloqqa borib qoldik de. Ranoxon, yaxshimisiz dedilar. Va assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Ha, endi rollaringizni kuzatib kelyapman. Lekin xafa bo'lmang. Nima ekan debman. Sabrdagi ijro etgan rolingiz o'sha kimyo, orqali masiz yomon ko'rib qoldim dedi. O'ylamayman bunaqa rollarni. Ichki fikrlarini tashqariga bildirib oldilar. Endi aka rol, biz ijodkorlar rang-bayrang rollarga qo'l uramiz. Qolaversin mana hozir malakda. Endi salbiy deya olmaymanu, kommentariyada o'qiyapman. Rano opa sizni yaxshi ko'rardim, lekin shu rol orqali sizni yomon ko'rib qolaman degan shunaqa fikrlarini ham muxlislarni yomon ko'rishi bu rolni mahorat bilan ijro etganingizdan darak beradi. Kim bilsin bo'lsa bordir. Bilamizki, siz meni kechir loyihasida ham boshlovchilik qilasiz, juda ko'pchilikni bir-biri bilan yarashtirishga, mana shunday savobli ishga qo'l urgansiz. Agar sizga ham xuddi shunday imkon berilsa, Rano opa, kimdan uzr so'ragan bo'lardingiz? Shunday inson bormi hayotingizda? Bu dastur biroz mana shaxsiy hayotimga nisbatan kechiroq kirib kelgan bo'lsa, qanday agar vaqtliroq kirib kelganda, balki bu narsadan mana shu dasturimdan foydalangan holatda shu xalq qanaqa murojaat qilayotgan bo'lsa, balki men ham oddiy hokisora bir xalq ichidagi bir fuqaro bo'lib, rahmatli dadamdan, onamdan kechirib so'ragan bo'lardim. Chunki yoshlik beboshlik, bilib-bilmay qilgan xatolarimiz, ulgurmagan, kechirim so'ra olmagan juda-juda ko'p vaziyatlar bo'lgan. Afsuski, bu dastur men uchun kechiroq kirib keldi. Lekin qalbidan tilovat o'qiganimdan har gal ularga shu narsani so'rab qolaman va ilohim Allohim rahmatiga olsin. Qalblari o'sha yotgan joylari jannatiy bo'lib, gulzor bo'stonlarga to'lib yotishlarini Allohimdan so'rab qolaman. Mana shunday darajaga yetishingizda ularning ham duolari, aynan hissalari katta. Sababi agar rozi bo'lmaganlarda munchalik yetuk inson bo'lmagan bo'lardingiz. Ayniqsa dadamga nisbatan rahmatli onam juda ham talabchan edilar va kirib kelganimda yoki telefon orqali sim qoqqanimda ya bu serial menga yoqmadi, juda ham zerikarli ekan deb qo'yardilar. Demak, onamga yoqmabdi. Yoki aksi bo'lardi. Voy qizim, umringdan baraka topgin. Yig'ladim, rosa yig'ladim. Degan ana shunaqa oddiy tomoshabin sifatida menga bildirib qo'yardilar. Demak, onamga yoqdimi, demak tomoshabinlarga ham yoqdi degan fikrda bo'lib qolardim. O'zi aslida bugungi kunda kim sizni asosiy tanqidchingiz yoki kim sizga ko'proq motivatsiya beradi? Turmush o'rtog'im. Eng kuchli meni tanqidchingiz. Mana shu yerda juda ham katta xatoga qo'l uribsan, nimaga bunaqa ijro etding, sam boshqacha qilishing kerak edi deb qoladi. Juda ham ko'p. Masalan, qanaqa qilishim kerak edi deb so'rab olaman, ya'ni oddiy bir talabaga o'xshab shu joyda sam boshqacharoq qilib, o'sha o'zlarining fikrlarini bildirtirganlarda quloq solaman, deyi haqiqatdan ham to'g'ri fikr beryaptilar. Garchi san'atkor bo'lmasalar ham, lekin meni yo'nalishimga juda ham zo'r tanqid tarafdan menga to'g'ri maslahat go'yim. Turmush o'rtog'im deb o'ylayman. Aslida oshxonamizdagilar ham ijodkorlardan. Bugun ularni biz shu nonushta tayyorlash uchun sinovdan o'tkazyapmiz. Mohir sozanda Kamol hamda estrada xonandasi Gulasal Abdullayevalar tashrif buyurishgan. Ular biz uchun, aynan siz uchun ham juda ham mazali taom tayyorlashibdi.
Aziz muhlislar, dasturimiz davom etadi. Biz sevimli hamda to'yimli maskanimizdamiz, oshxonadamiz. Bu yerda mana ovqatlarimiz tayyor. Xudo xolasa. Tatib ko'rib, baho berish qoldi. Ya'ni ertalabdagi nonushtamiz tayyor bo'ldi. Voy, rahmat. Juda ham chiroyli chiqdi. Bahosini o'zingiz berasiz endi. Albatta. Faqatchi Rana hocaman, suhbatlaşıp o't günümge kadar mağaz artı beremem. Kalbasasını hocayınımla edici az yine kotorak doğrap koyuptular. Şimdi kemçilikleri gibi. Şekli çıralı korunup durupti. Aş basın. Kurmuşu yapıyor. Aynısı basını ayarlar ki, irtelep nonuştaki nımmat ayarlasam ikim de. Her ton boş orgıldan boşluna dedi. Şahsen ben de şuna kay. Çünkü cüdeyem anı tiz ve tuyumli kolaversin manı nazarımda. Tamam ya. Allah derecede bu sekeriyedir. Tatip kur bahosunu verirsiniz. Elbette. Bunlar şimdi kem ola kem uzları ustozla. Hoş bana bu içi. Bana ustozum kocayın. Havaskar. Havaskar. Tatip kur yapma. Kadın başlayın içi de ses. Bu gel kuyusun kumar. Cüddayem zor. Zor çıktı. Avalan bor. Ham podali tarafı cihatı juda ko'p ko'katlar solingan ekan. Ana hozir bahorda hammamiz immunitetimiz biroz pasayib qolgan. Paytida asqotadigan nonushta. Biroz tugatib qo'ydingiz. Juda chiroyli. Rahmat opajon. Endi kimga qanaqa bilmadik-ku biz oilamizda ko'proq mana shu ko'katlarni sevib iste'mol qilamiz. Qanaqa ovqatda on bo'lmasin, iloji boricha ko'proq qo'shishga harakat qilamiz. Juda ham yaxshi ko'ramiz. Yana alohida tarilkaga bir vaqtda ko'katni o'zini yana dasturxonga olib kelib qo'yamiz, yana qo'shamiz. Shuncha rangingizlar ham toza, ko'rinishingizlar ham chiroyli. Rahmat. Bizingiz emas, juda shirin chiqibdi, rahmat. Mazali. Ana, gap bu. Muhabbat bu yog'i 8-chi mart. Aytamiz, har kuni bayram bo'lsin. Rahmat sizlarga va ayollarimizni bugungi bayram bilan yana bir marta tabriklaymiz. Sovg'amiz bor, shubhasiz. Shaxsan o'zimni sovg'am bor. Aynan mening Yurtim telekanali Omon-omon dasturi ijodkorlar nomidan Kamol aka mana hozir taom bilan siyladilar, sizlarni bayram bilan tabrikladilar. Men esa mana shu sovg'a bilan bundasta hamda homiyimiz bor, kukmar idishlari. Xuddi shunday kukmar bu ayollarimiz orzusi idishlar. Bayram yana bir bora muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Bayram bilan tabriklaymiz. Ayol bor dunyoda yashash boshqacha, ularning tabassumi, mehri boshqacha. To'lsa hamki 90, 100 yoshgacha ona bor dunyoda, ayollar bor dunyoda yashash boshqacha. Boringlarga shukr. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Tashrif uchun barchangizga minnatdorchilik bildiramiz.